2018 yil, 2018 yil, do'stlar, 2.4 motor bo'ladi. Captiva 4imiz. Краска sini keladigan bo'lsak, mashinamiz 100% toza краска si, do'stlar. 4 dona 30 likdan metan qo'yilgan. Ходовой larida hech yerida gap so'z yo'q, do'stlar, mashina. Yumshoq balonlar, chiroyli diskalar qo'yilib turibdi. Mashina ichilari аквапринт bo'lgan. Hech yerida gap so'z yo'q. Mashina bahosini aytib o'tiraman oldindan. Mashina bahosi 198 million so'm, do'stlar. Kelishib beriladi. Yana краска si bor. Yani urilgan, kilometrlar qaytgan mashinalar bilan solishtirib, falon yerda 174 degan, 184 degan gap kerakmaydi behuda, do'stlar. Behuda negativ bo'lib o'tirmanglar. Mashinamiz 100% toza. Ishlarini bir qator ko'rsataman sizlarga. Mashina тонировка ruxsatlari bor, do'stlar. Ko'rinishlari ham boshdan тонировка ruxsatlari bor. Ichine keladigan bo'lsak, ichki holatlari shipkalar аквапринт bo'lgandan beri chiroyli bo'lib, yana keladigan bo'lsak, bu yoqlar ham yana четкий holatda turibdi. Mashinamiz идеальный состояние da. Sizdan ham ko'p odam maqtab beradi. Матовый, матовый deb. Матовый bo'lib turibdi. Ko'p. Ustilari ham, потолок lar ham qaratilgan, стойка lari ichi четкий bo'lib turadi. Nishondan qaragandan ham qop-qora bo'lib turadi. Arkasidan kiradigan bo'lsak, arkasida metani bor, do'stlar. 30 likdan 4 dona metan qo'yilgan. Аккуратный bo'lib tushib turibdi. Mashinamiz 2018.